Mimi Cosmetics sizlar uchun Pinkka original набор lardan olib keldik. Bu 100% original. Sovuni bor, qizlarjonlar, скраб i bor, смузи kremi bor, badanga cho'milib chiqqandan keyin suradigan. Подарка uchun ham olsanglar bo'ladi. Zo'r shokolad narxlarda, qizlarjonlar, o'zinglar uchun olsanglar ham bo'ladi. Shunaqa набор lardan ham olib kelganmiz. Тоналка si, qoshga konsileri, pudrasi, тушь i, qosh qalami bor. Undan tashqari shunaqa отдельно тоналка lardan ham olib kelganmiz, qizlarjonlar. Shunaqa box qilib yig'ib olsanglar ham bo'ladi. Доставка butun O'zbekiston bo'ylab. Buni ichida sizlarga shiringina подарка chalarni ham qo'shib beramiz. Buni отдельно набор qilib olsanglar bo'ladi. Тушь, тоналка, pudralari bor, отдельно набор qilib olsanglar bo'ladi. Hammasidan наличие da bor. Bemalol заказ berishinglar mumkin. Narsasini kamaytirib, kichkinaroq box qilsanglar ham bo'ladi. Коробка larimiz bor. Заказ inglarni kutib qolamiz. Директ ga yozishinglar mumkin.